hozir faqat onamni boqishni o'ylaymanda tug'ilgan 11 yoshli bu yosh yigit moskva tumanlaridan biridagi axlatxonada ertalabdan kechgacha quti va turli chiqindilar yig'adi topgan biroz mablag' bilan u oilasini tebratib kelmoqda oyim qiynalib qolganlar shuning uchun pul yig'ib ozrog'ini ozrog'ini продукты ajrataman qolganini oyim yig'ib qo'yadi o'zbekistonga ketmoqchimiz yig'qan pulimizga islombek yolg'iz onasi va opachasi bilan moskvaga birinchi marotaba 2020 yilning mart oyida kelgan islombek rossiyada karantin paytida chiqindilar orasida qog'oz yig'ish mashaqqatlari haqida so'zlaydi dornik urishardi karobka yig'aman bag'nikini teraman anavi deychiedi keyin man bag'dan haydasa bu yoqqa borib turardim ag'dan haydasa u yoqqa borib turardim shunaqa qilib terib yuraerdimda yuz rubl ikki yuz rubl topaman kuniga коробка yig'ib sotamanda yig'aman bir joyga keyin o'sha ozarbayjon kelardi olib ketadi karobkani taroziga tortib olib ketadi islombek ki yoshi kichkina bo'lishiga qaramasdan kattalardek fikrlaydi u men dadamning o'rnida bo'lganimda oilamni tashlab ketmagan bo'lardim katta bo'lsam men dadamning xatolarini takrorlamayman deydi dadam tashlab ketganiga ayam ko'p yig'lardilarda aytganlar ayam sen qoi qornimda bo'lganingda tashlab ketgan deganlarda dadam qilgan ishnima qilmasdim islombekning onasi qirq ikki yoshli shahnoza o'zbekistonda sobiq turmush o'rtog'idan bolalariga tegishli bo'lgan aliment pulini undira olmagan uy joysiz qiynalganidan u rossiyaga kelishga majbur bo'lganini aytadi u odam qarshi shaharda yashaydi boymurodov sadulla shodiyevich bir <laughs> ming to'qqiz yuz oltmish yettinchi yil hu ijrochilardan o'sha oxirgi marta borganimga manga juda qo'pol gapirgan man sizlarni ko'rpani ichiga tiqib qo'ymaganman man unaqa u o'qimishli odamlardan ziyoli odamlardan unaqa gap chiqmaslik kerakda shahnoza men islombekning bu yoshda ishlashiga qarshiman ammo u qiynalganimizni ko'rib bunga befarq bo'la turolmadi deydi <imusli> chunki bu qarab turolmadi ishlamay turganimga u o'zi pul qilib manga hattoki tug'ilgan kunlarimga sovun u bu narsalar hamma narsa atirlar olib подаrka qilayotgan o'zi shunaqa qiziquvchan bola bu quruvchi dmitriy vanchaxov aslida namangandan u islombekni ko'chada chiqindi terib yurganini ko'rib bolakay taqdiriga ko'pchilik e'tiborini qaratmoqchi bo'ldi to'g'risi <sukup> gap yoshligimda <laughs> man otasiz katta bo'lganman man ham yoshlikdan o'n ikki o'n uch yosharlikdan ko'chaga chiqib ishlashga tushganman onam uchun ichimda yig'ladim ta'sir qildi shu narsa o'zim yoshligimni eslaganda mana shu bolachani o'zimni o'rnimga qo'yib qani man qiynalgan bo'lsam bu ham aytmagan dardimni yo'q maa o'sha bola ichini ko'rdim man hozirgi kunda islombek oilasi bilan namanganlik dmitriy va zohidjon remont qilayotgan kvartiralarning birida yashab kelmoqda Hurmatli hurmatni qarangda onasinide shunchalik azobli aytmayaptida qiyinchilik yomg'ir yog'ayotgan <laughs> <laughs> paytda ko'rdik Karton teryapti Onam sevgani bizni o'zbekchilikda borligiga shukur bu bola biz uchun o'zimizni bolamizdek yaqin bo'ldi o'shanga bu qayeda bo'lsa ham mana shunaqa holatga duch kelmasin birinchi o'rinda тем более uzoq uydan uzoq yurtlarda bu darajaga bormasin o'n bir yashar islombek esa o'z orzu umidlariga ega u o'qimishli bo'lmoqchi kelajakda u harbiy himoyachi bo'lib yetishmoqchi katta bo'lsam man vatanimga xizmat qiladigan askar <laughs> bo'lmoqchiman <laughs> you <laughs> Yeah. ©